Lulu. Hozir shunaqa tanishtirish joyiga ketyapmiz. Chekka bir qishlog'idan kelganmiz. Ko'rpacha o'rnida bular. Aslida biz hech narsani aniq qilmasdan, o'zimizning shahrimizdan Lulu qo'rqibdi. Biz dam olish joyiga to'xtadik. Manzilimizga deyarli kelib qoldik. Bu oxirgi dam olish joyi. Biz shu yerda to'xtadik zapravka qilib olish uchun. Hozir jaragan tushib ketganman. Qolganman Lulu bilan bu yerda. Tez orada sovqatlanaman. Ha, konechno. Mana biz keldik. Endi uy qidiramiz. Uy. Yashash uchun uy. Biz hech narsani tayin qilmasdan mana ko'chib keldik hozir. To'g'rimi, jiraki? Mana. Mana shunaqa uylarda Koreyada chutek deydi. Biz oldin chutekni hovli deb o'ylardik. U shaxsiy uy ekan. Chutek degan shaxsiy uy degani, Sanjariga? Chutek. Mana shular hammasi chutek ekan, shaxsiy uylar. Bularni arendaga beradi. Biz esa hozir shunaqa tanishtirish joyiga ketyapmiz. Mana yerga yozib qo'ygan Yangjin chutek deb. Yangjin degan chutek. Bu yerda juda ham sovuq ekan. Seul taraflar juda bir sovuq bo'lar ekan. Juda sovuq bo'lar ekan. Hozir biz sovqa tepdik. Lekin juda ham odam ko'p va chiroyliroq. Biz endi Xuni shahardan Xunmiymiz endi. Chekka joyida. Chekka shaharni chekka bir qishlog'idan kelganmiz. Qishloqqa er xotinlarimiz. Chiqdik tashqariga. Ketibmiz. Uylarga qarab. Mana biz juda ham ko'p vondrumlarni ko'rdik, xonalarni. Ko'p ko'rdik-ku, bir 8 talar ko'rsatdi-yo. Bundan ko'p yuraman deb o'yladim. Lekin shunday kayfiyatlarim tushib ketdi endi ko'rsalaring. Kayfiyatim tushib ketdi, narxi qimmat, internet yo'q. Yana pudingim, pudingim bu ana bu oylik to'lovdan tashqari oldingi pulda to'laydigan pul. Shunaqa va xona juda ham kichkina. Men ularni videoga ola olmadim chunki nastroyeni ham yaxshi emas edi. Kichkina edi deb yotir. Ha. Hozirgi bilan. Kichkina edi. Bo'ya kirgan anolarimiz, oshxonasi ham, yana shkaf ham yo'q. Endi biz ko'chib kelib olganmiz-ku, mashina narsalar ko'p-ku endi. U narsalarni qayerga qo'yishni o'ylayotibman, stress oldim. To'g'rimi? Keyin birinchi tarzdan dedik. Nimagaki? Lulu ham o'yladim-da men.
Çünkü bulan padizleri kodlu kuflanarken de Lulu paska düşüp çıkalmıydı. Xullas. Yani padrom ne kibir pasına kaydı bir ama ve kandı naklar, kandı buldu, uşalan yap. Kursatı bir ama düşünerli rak buluşu için. Hazmanı hazım, maşinge gidebiz biz. Maşinde kim var? Mana arkada kurban durdu. Mana bizim mahalla. Maşına gidiyoruz, küçük geldik. Mana o ya. Mana ok maşın turgan. Mana o dirze bizdeki. Birinci etajdan aldık. Uydu. Mana biz xonaga kirdik. Bu ichkaridan ko'rinishi, oyoq kiyim qo'yadigani bor ekan. Mana bu yerda xona, bu yerda oshxona, xolodilnik va mana bu yerda shkafchalar, tortmachalar. Lekin umuman tortmalari, shkaflari juda ham ta'mir talab holatda. Yerda gaz, tepada yana shkaflar bor. Mana bu yerda tuvalet, van, dush va kir mashina bor. Mana shu holatda. Hozircha Luluni tuvaleti va ovqatni shu yerda tuvaleti uchun boshqa tog'ora qilib qo'ydim hozir. Xolodilnik bu yerda. Endi mana xonaga kiramiz. Duxovkani olib keldim men. Mana shu xona. Mana shu xona. Shkaf yo'q. Hech narsa yo'q. Mana shu xona. Lulu razvedka chiqib chiqyapti, hamma joyda razvedka qilyapti Lulu. Televizor bor. Bu yerda oyna, birinchi etaj. Mana narsalarni tashish jarayonidamiz hozir biz. Narsa endi juda ham ko'p, hali mashinada ham bor, uyda ham bor hali. Lekin bu yerda shkaf yo'q, tamam bo'yi e'tibor qilmayapman-da. Shunda hech qisi yo'q. Shkaf olib kelamiz o'zimiz endi. Bu yerda qozon tovoqlar. Lulu ochqapti-da. Mana biz hozir uydan chiqdik. Xonani va oshxonalarni tozaladim, artdim va kiyimlarni tushirdik. Endi Wi-Fi sotib olgani ketyapmiz. Wi-Fi yo'q ekan routerda o'zi, lekin anovi ulangan ekan kabellari. Mana shunday sivilizatsionniy joyda yashaymiz, jonim. Kukkilari o'zi. Mana, ha, siz boraveringlar, men ham boraman orqangizdan. Lulu yo'q, hali. Kompyuter narsalariga keldik, shu yerda olamizda endi. Qurumsoqli tutib qoldi tamam. 30 ming dollar. 15 ming deganingizga 15 ming deb o'ylabman-da. 15 ming 2 TL. 4 ming. 3 ming bundan. Сейчас курнем за прямой. Э, прямой, оқат еди. Мана 4 тали Wi-Fi алдык. Шерде өзү канагадыр оқатланыш жой болсо ийип урамыз, немай болсо ям жаным. Юрий пешком. Мана нака нама жойла бар экен да берде. А, эч качан көрмөгөм. Qalaysiz? Mana biz ovqatlanishga keldik. Kinga keldik. Hamma narsa bor ekanda uyimiz oldida. Mana. Chekin chiplar bor ekan. Peshkom borsa bo'ladi. Peshkom borsa bo'ladi. Daisonlar, Imartlar, Yakuklar, aptekalar, banisalar, hamma narsa bor da endi. Vay, men hech qachon ko'rmaganman da, bunaqa joyda yashayman. Faqat uzoq-uzoq joyda yashaganman. Bu yerda mashinasiz odamman deyman, qulagina.
Şıpıdım. 5 minutta dayısıyla boradı. 15 minutta imatka boradı. Biz şaharda, konserde bulsa bir saat kütüb. Ertelab çıkıp getib. Burcuğa borç, avtobus bir saatten keyin keladi. Bir saat yuradı. Keyin bu yerde aylanıp, yana bir saat kütüb, yana bir saat qaytganca o'zi kech bo'lardi. Bu yerde juda ham zo'r. Xursandman. Qanday ekan? Ana bizga chekkalar keldi. Ashisa? Mana juda ham kamgina yebmiz. Qop ketdi. Endi mana shu yebmiz, ko'p yebmiz. Endi qolganini tayyor qilamiz. Ketamiz. Mana biz boya boshqa adashi boshqa anovga to'xtab qo'ygan ekan Sanjar aka. Aslida biz uyimiz mana bu. Birinchi etaj oxirgi shotkachali. Mana ko'rinishi. Shunaqa chutek. Mana kirishlari yostiqcha bor. Eliklar. Mana shu xona. Bobuga isitib qo'yganman-da uchasini. Uxlab yotibdi ekan-da, Sanjar akasi. Mana uyimiz. Gilamchalarni, adyollarni yozdim-da men. Keyin pol juda ham muzdayligi uchun kiyimlarni ham sochib qo'ydim. Issisin deb ko'rpacha o'rnida bular. Aslida ko'rpacha. Mana bu ko'rpacha. Shuning uchun ustida o'tirdik. Endi isitish tizimlarini yoqdik. Ha, hozir gaz chiqiladi. Pol o'zi Sanjar aka, iliq. Sezdingizmi? Pol iliq mana. Endi isiydi. Pol. Bo'lma qarang Sanjar aka, uni erkalang. Xayrli kech hammaga. Mana biz ovqatlanib keldik, ko'chib kirdik vonrumimizga. Sizlarga qisqacha qilib aytib beradigan bo'lsam, vonrumlarda qanday tanlaganimiz haqida. Nechta vonrumga kirib chiqdik taxminan Sanjar aka? 4 ta, 3 ta. 4 ta, 5 talar ko'pga kirdik-da, lekin. Ko'pga kirdikmi? Shekilli. Xullas 4 tacha binoga kirdik. Oltita yettitacha xonaga kirdik. Ha, ya'ni u yerga biz birinchi chungesi orqali bordik. Ya'ni? Ya'ni diller. Diller. Dillerga. Xuddi maklerlar bo'lak-ku bizda uy topib beradigan. O'shanaqa ofisga bordik birinchi, chunki biz vonrumlarga borib, nomerlarga telefon qilib egalarini chaqirib, nimalar hujjatlar qilishimizga ancha vaqt ketgan bo'lardi. Biz hech narsani aniq qilmasdan, o'zimiz shahrimizdan bu shaharga keldik. Va makler ofisga borib gaplashdik. Bizga vonrum kerak. O'shaning uchun desaylik, ular keyin qancha turasizlar, sizlarga qancha pul bo'lish kerak dedi. Keyin boshida to'laydigan pojingimi bor ekan. Pojingimi necha pul bo'lish kerak deb so'radi bizni. Pojingi nima o'zi aslida? Zalog. Zalog. Pojingim o'zi, masalan, kelib bir oy, ikki oy turib, yana ketib, u xonani masalan, yana boyagi dokumentatsiyani qaytadan qilish, shunda shu narsadan bezor bo'lganim uchun sidirib ketib qolmasligim bilig uchun kam 3 oy, 6 oygacha chiqishi mumkin o'sha pojingim oladi. Agar shartnoma ham bor, mana 3 oy yoki 6 oydan oldin chiqsa, belgilangan muddatdan oldin chiqsa,
Biz alıb qaytar verməyədi. Əgər şunu tüqatıb çıxsa qaytar verədi. Keyin sizlərə oşa pojingimiz zaloq pulun heç pul bölüş kerak deyib soradı. Biz 500 min atrofida bölüş kerak. Ondan qımmat bölüş kerak emas dedik. Va oylik to'lovi esa 300 minggacha bo'lish kerak deb so'radik. Keyin one room so'radik. Bizga kurs aytdi, shu 240 ming, 230 minglarga nima one roomlar bor. Xonasi kichkina, ko'rsataman, keyin yo'qsa to'lov qilasizlar dedi va biz 4 ta 5 ta one roomlarga kirib ko'rdik. 2 ta 3 ta binolar de ichidagi xonalarga kirib chiqdik. Bizga meni taassurotim umuman menga yoqmadi. Juda ham kafiyatlarim tushib ketdi. Shkaf bor, na xona katta. Na bir qimmat 300 interneti bor deydi, 320 ming debdi-da. Juda ham kichkinada xona. Keyin oshxonasi ham o'sha xonani ichida. Keyin ana bu tualet ichida kir mashin, dush, tualet bor. Shu bilan endi juda ham kichkina oshxonasi mindaydi. Minday qilsang, yog'inti ham minday qilsang, bayog'inti yadi devorga. Juda ham ko'plar shunaqa ekan, menga umuman yoqmadi. Shu 300 ming, 320 ming deb aytdi o'sha juda ham kichkina xonalarida. Oh, keyin nima qilamiz? Ikkinchi etajlar bo'ldi-da. Ha, ikkinchi etaj, uchinchi etaj bo'ldi keyin. Ularga ham bizda Lulu bor. Kirib chiqib o'rgangan hovliga Lulu. Erda keyin podizlari ham kodli ekan, quflanar ekan. Keyin ikkinchi, uchinchi etajdan derazadan tushishdi, iloji ham yo'q Lulu o'sha uchun. Keyin birinchi etaj bo'lishi kerak deb Sanjar akam gaplashdi. Keyin boshqa binoga, chutekka bog'ri ko'rdik. Ikkita xona. Mana bu hozir yashab turgan bo'ya ko'rsatdim sizlarga qanaqa ko'rinishda. Bitta xona, lekin bu yerda umuman shkaf yo'q ekan, men e'tibor bermoqman, to'g'risini aytsam. Keyin oshxonasi oddelna. Oshxonasi ham kattagina ekan, xolodilnik va shkaflar, shkaflarda bo'ya qanaqa ko'rinishdaligini ko'rsatdim. Mana shkaflar. Anonaqa ekan. Oshxona shkaflari juda ham taxtalar shuni kesib-kesib qo'yganday xuddi. Ancha bo'lgan, ish yetib kelganda. Eshik ochilishi qiyin, yopilishi qiyinda. Chotki emasda. Nimaga buni tanladi? Nimaga biz buni tanlaganimiz sababi buni aytdi, pojingimi 500 ming dedi. 500 mingligini tanladik va arzon qilib bering dedi Sanjar akam oylik to'lovini, chunki biz hali boshqa one roomga ko'chamiz, two roomga ko'chish niyatimiz bor. O'shaning uchun boshida nima qiling dedi. Arzon qilib bering dedi. 270 ming qilib beraman dedi. Faqat o'shanda ham egasidan so'rayman dedi. Voy, biz xursand bo'lib ketdik endi. Ham ana bu yo'qdi-da bizga, to'g'rimi? Kengda 1.5 xonada. Ha, 1.5 xona. Oshxonalar oddelni. Oshxona vannada devor bor, oddelni ko'rmaysan-da. Ha, eshigi yopiq turadi ham. Ham birinchi etaj, metan deraza ochiladi. Lulu pastga tushib o'ynab kelish mumkin ko'chalarda ham. Ha, sig'sa kerak. Ha, sig'a. Keyin oshxonaning oynachasi ham bor. Ovqat qilayotganda oynasini ochib qo'ysa ham bo'ladi. Uje minaqami, nimadirdi? Tutpu. Yo'q. Ruschasi. Dimoxod. Dimoxod, dimoxod ham bor, lekin uni ishlatib ko'rmadik. Xullas, bizga bu uy 270 ming oyiga bir marta to'laydigan 500 ming va biz 3 oy turishimiz kerak. 3 oy tursakgina o'sha 500 mingni qaytib chiqib ketadigan bo'lsa, qaytarib olishimiz mumkin. Agar biz 1 oy yoki 2 oydan keyin chiqib ketadigan bo'lsak, 500 mingni qaytarib bermaydi. Qaytib olish haqqimiz yo'q. Haqqimiz yo'q. Mana bu yerda shartnomalar tuzganmiz. Keyin oxirida bu bizga yoqdi va shartnoma tuzdik. Mana bu yerda hamma narsa yozilgan hujjat bo'yicha. Keyin o'sha makler agentligiga biz qanday nimalarni hisobladi, pojingimni hisobladi va oylik to'lovini bu yerda hisobladi. O'shanda 97 ming pul bo'ldi. Ularda foizi, lekin bizga 90 ming bering dedi.
Hozir bizda opshi hisobimiz 860 ming von to'ladik ularga. Biz bu yerda tez chiqib ketish mumkin. Hamyonlik narxi qulay va keyingi xonasi normalroq bo'lgan uchun. Ha, keyin nima joylari atrof ham shahar, sentrroq, parklar bor yonimizda, yonimizda har xil magazin. Shuncha dom bor, masalan, modern domlar bor. Shu o'rtasi sentral plazhetga bor. Mana shuni oldida-da, mana. Katta. Juda ham yoqdi, juda ham qulayliklarga ega. Boya aytganimdek, Daisoga 5 minut, Imartga 15 minut, metrolar bor hattoki bu yerda. Biz oldin yashagan shahrimizda esa metrolar ham yo'q edi. Avtobuslar 1 soat yurardi. Ertalabdan chiqib, kechqurun qaytib kelardi-da odam. Xullas, mana keldik hayotimizda qiziqarli qilish uchun biz birinchi qadamni qo'ydik. Xonamiz hozir anovi sovuq, ancha illidi-ya. Isitish tizimlarini yoqdik, pol, keyin olib kelgan ko'rpalarim, adyollar hammasini yoyib qo'ydim va mana o'zim mana bunaqa qilib hozir video olishdan oldin mana bunaqa qilib o'tiruvdim Sanjar akam oldida. Sanjar akam, videoga ko'rsatmaysanmi, issiqda o'tiribsanmi dedi. Xunuk ko'rinarkan dedim, ko'rsatmadim. Xullas, shunaqa bo'ldi. Keyin gazlari bu yerda отдельный emas ekan, gaz balonli emas ekan. Biz oldin kunsanda gaz balonli ishlatardik. Bu yerda toshikasi ekan. Toshikasi endi oylikda to'lanadi. Shunaqa ekan. Xullas, mana shunchaga qarab to'lanadi. Mana biz hozir ko'chib keldik, lekin hozir yig'ishtirmani faqat qo'llanib chiqdim. Shkaflar artdim, narsalarni joylashtirdim. Mana bu yerda kiyimlar esa sochilib yotibdi. Xullas, bugungi videoyim mana shulardan iborat edi. Ko'chib kelib, joylashish niyatimiz bor edi bugun. Ko'chdik, mana keldik. Bo'yigini nimalari? Cheklari ko'rsatmoqman. Pul, kvitansiyasi. Pul to'laganimiz haqida. Mana shu. Sizlar bilan yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Xayr.